qisqacha javob berishlikni maqsad qildik ya'ni birinchi savol hozirdagi shom jihodini vaziyati ikkinchi savollar esa shom jihodini kelajagi qanday bo'lishligi mumkin mana shu ikkita savolga qisqacha javob berib o'tib ketaman avvalo shomdagi vaziyat haqida qisqacha to'xtalib o'tadigan bo'lsak alloh taologa hamdar bo'lsinki mana shom xalqi o'n ikki yildan beri rus bosqinchilari va eron bosqinchilariga qarshi va ularni malay hukumati bo'lgan bashar rejimiga qarshi kurashini jihodini davom ettiryapti mujohidlar ham ribotlarini turib jihodlarini davom ettirishyapti va o'rtada chiraki janglar ham bo'lib turibdi nizomga qarshi rejimga qarshi va e'dod borasida ham edod sohalarida ham alhamdulillah mujohidlar askariy edodlarni o'tkazishyapti va har oy shom yoshlaridan minglagan minglagan yoshlar mujohlarni safiga qo'shilyapti ya'ni askariy sohadagi kuchayishlik va o'sishlik oxirgi ikki yil mobaynida juda ham alhamdulillah qoniqarli darajada rivojlanib boryapti endi ijtimoiy sohaga keladigan bo'lsak ko'pchiligimizga ma'lumki birodarlar shomda qutqaruv hukumati tashkil qilingan ya'ni hukumatul inqoz deyiladi qutqaruv hukumati tashkil qilingan va mana bu hukumat boshqa davlatlarda qanday muassasalar bo'ladigan bo'lsa mana shu muassasalar mana bu hukumatda ham bor ya'ni sog'liqni saqlash vazirligi bo'lsin ta'lim vazirligi bo'lsin ya'ni barcha vazoratlar mana bu hukumatda mavjud va mana shu muassasalar va vazoratlar orqali xalqqa xizmat ko'rsatishlik ishlari ham davom etyapti masalan ta'lim sohasini olib qaraydigan bo'lsak idlibdagi universitetlarni o'zida o'n yetti mingga yaqin talaba alhamdulillah o'zlarini ilmlarini davom ettiryapti endi birodarlar shom jihodini hozirdagi voqeligini tushunmoqchi bo'ladigan bo'lsak o'zi aslida shom xalqi qo'liga nima uchun qurol olganligini avvalo biz tushunib yetishligimiz kerak bo'ladi chunki bir narsaga hukm qilishlik şey, uni tasavvuridan kelib chiqadi degan qoida bor bir narsaga hukm qilishlik uni tasavvuridan kelib chiqadi agar biz shom xalqi borasida shom xalqini kurashi borasida to'g'ri tasavvurga ega bo'lmaydigan bo'lsak shom xalqini kurashini ham noto'g'ri tahlil qilamiz va mana bu kurashni noto'g'ri deb turib ataymiz agar tasavvurimiz to'g'ri bo'ladigan bo'lsa bizni tahlillarimiz ham va tahminlarimiz ham inshaalloh to'g'ri bo'ladi avvalo shom xalqi nima uchun qo'liga qurol oldi bilamizki birodarlar ikki ming o'n birinchi yili shom xalqi o'zlarini haq huquqlarini talab qilib chiqqan paytda bashar rejimi xalqni otishni boshlaydi birgina birinchi mitingga xalq chiqqan paytda tinchlik miting bo'lgan ana shu birinchi mitingni o'zidayoq uch yuzta odam o'ldiradi ya'ni xalqparvar yani, davlat mana shunaqa bo'ladimi masalanda ya'ni xalqiga yaxshilikni xohlaydigan davlat birinchi norozilik namoyishlaridayoq uch yuzta odamni otib o'ldirishligi mumkinmi mü? albatta xalqparvar davlat buunaqa bo'lmaydi bu davlat zolim davlati hatto bu davlat mana bu suriya xalqi nisbatlangan islomga nisbatlanmagan toifa edi mana bu davlat alaviy toifa bu davlatni boshqarardi ya'ni suriyani to'qson besh foizi sunniy va musulmon xalq bo'layotgan bo'lsa mana shu to'qson besh foizi musulmon bo'lib turgan bo'lsa mana shu musulmonlardan chiqqan toifa emas balki kofir zolim toifa musulmonlarni boshqarib kelar edi mana bu boshqaruv nechi yillab davom etdi va zulmlar necha yillab davom etdi va oxiri xalq o'zini haq huquqini talab qilib tinchlik namoyishlariga chiqdi va tinchlik namoyishlariga chiqqanda xalqni o'ldirishlik otishlik boshlanganda xalq o'zini difo qilib turib qo'liga qurol oldi ya'ni shomdagi jihod borasida birinchi bizni tasavvurimizga kelishlik kerak bo'lgan narsa shuki shomdagi jihod bu, bu mudofaa difo o'zini himoya qilishlik jihodi ko'pchilik o'ylaydida sizlar shomga nimaga bordinglar suriyaga nimaga bordinglar deydida xuddi shomga mujohidlar bostirib kelgandek ya'ni biz bostirib kelganmizki go'yoki tashqaridan suriya davlatiga qarshi biz hujum qilib kelgandek qilib turib odamlarga ko'rsatadi xitoyga bormaysanmi deydi yoki bo'lmasam borib izroilga qarshi urushmaysanmi deb turib ya'ni hujum qilmoqchi bo'layotgan bo'lsang borib nariyoqqa borib urush bu yoqqa borib urush nimaga sen suriyaga borib turib urushasan deydi yoki bo'lmasa mana shu shom xalqini go'yoki boshqa joydan bostirib kelgan xalq qilib turib ko'rsatadi shomdagi jihod nafaqat shomdagi jihod balki butun dunyodagi islomiy xilofat suqut qilingandan keyingi barcha jihodlar mudofaa jihodi hisoblanadi ya'ni bu himoya jihodi biz hujum qilayotgan holatda emas balki bizlarga hujum qilayotgan bir holatdamiz shom xalqi zulmga stamlarga uchragan paytda shom xalqi o'zini haq huquqini talab qilib o'zini difo qilib qo'liga nima oldi qurol oldi va shomga kelgan mujohidlar ham mana shu o'zini difo qilayotgan o'zini himoya qilayotgan mazlum xalqqa yordam berishlik uchun bu xalqqa bo'layotgan hujumni bartaraf qilishlik uchun difo qilishlik uchun nima qildi qo'llariga qurol olib turib keldi mana shu tushunchani ko'pchilik odamlar bilmaydida ya'ni biz yoki mujohidlar hujum qilib boruvchilar qilib turib ko'rsatadi yo'q mujohidlar usmoniy xilofat yiqitilingandan beri difo holatidamiz masalan tolibon amerikaga bostirib bordimi tolibonga afg'onistonga amerikaliklar bostirib kelmadimi g'arb ellikta davlat de bo'lib nato masalan ular difo qildi ular o'zini dinini o'zini nomusini o'zini vatanini himoya qilishdi shom xalqi ham xuddi shunday shom xalqi o'zini dinini himoya qildi mana bu zolim toifadan mana bu zolim boshliqdan o'zini nomuslarini himoya qildi va qachonki mana shu o'zini difo qilishlikda kuchi yetmagandan keyin butun dunyodagi musulmonlarga ulamolari jihodni farz ekanligini va shom xalqiga kelib yordam berishlik kerak ekanligini yordamini nima qildi e'lon qildi ulamolar fatvolar berdi va ve mana bu ahli ilmlarni fatvolarini eshitgan g'ayratli bo'lgan musulmonlar mana shu shom šo xalqiga yordam bergani keldi ya'ni shom xalqini qo'liga qurol olishlikka bo'lgan sabab birinchi sabab o'zlarini himoya qilishlik va difo qilishlik edi mana bu zolimdan bashar asad va uni orqasida turgan bosqinchi eron va rossiya kabi davlatlarni o'zini difo qilishlik edi ikkinchi sababi mana bu xalq ana shu boshida turgan kufriy hukumatni yiqitishlikni xohladi chunki mana bu xalq hozir aytib o'tganimizdek to'qson besh foizi musulmon xalq mana bu musulmon xalq ularni ustidan islom hukmron bo'lishligini iroda qilib turib qo'liga qurol oldi mana bu xalq bitta tog'ut ketib o'rniga boshqa bir tog'utni olib kelishlik uchun emas bir kufriy tizim ketib boshqa bir kufriy tizimni olib kelishlik uchun emas ba'zilar shunaqa tahlil qiladi shom xalqini jihodini ha bular demokratiya bo'lib ketdi deydi bular demokratiya uchun urushyapti deydi agar demokratiya uchun urushadigan bo'lsa mana shuncha qonlar bergan bo'larmidi agar kufr yo'lida bo'layotgan bo'lsa bir millionga yaqin shahidni bergan bo'larmidi yo'q albatta yo'q albatta shom xalqi musulmon xalq mana shu narsani ko'pchilik tan olmaydida shom xalqi musulmon xalq bo'lganligi uchun ham musulmon bo'lganligi uchun ham islomni talab qilib chiqqan edi va islomni hokim qilishlik uchun kurashayotgan edi va kurashini davom ettiryapti ham demak ikkinchi qo'liga qurol olishlik sababi islomni o'zlarini hayotlarida qoim qilishliklari uchun qo'liga nima oldi qurol oldi va mana shu narsani nima davlat xohlamadi na musulmonlar o'zlarini difo qilishligini va na islom bilan musulmonlar yashashligini mana bu davlat xohlamadi nimaga chunki mana bu zolim rejim to'qson besh foiz musulmonlarni hayotidan islomni uzoqlashtirishlikka harakat qildi yani mana shu oltmish yillik hukm qilishlik mobaynida avvalo davlatdan islomni uzoqlashtirdi siyosatdan islomni uzoqlashtirdi va hatto odamlarni oddiy ijtimoiy hayotlaridan islomni uzoqlashtirdi mana shu xalqni bashar bilan bo'lgan mushkuloti mana shu sabab ya'ni islomni musulmonlardan uzoqlashtirishlikka ki qilgan harakati tufayli mana bu yo'lda esa xalqqa zulm qilganligi tufayli xalq nima qildi qo'liga qurol oldi va shu narsani yaxshi bilishligimiz kerakki va tog'ut davlatlari ham yaxshi bilishligi kerakki qaysiki joyda musulmonlar yashaydigan bo'lsa va islom qadriyatlari bilan yashaydigan xalq bo'ladigan bo'lsa va mana shu xalqni islomidan dinidan uzoqlashtirishlik uchun harakat qiladigan bo'lsa suriyada bashar asadni boshiga kelgan narsa albatta ana shu tovutlarni ham boshiga keladi har qachon agar bir zolim davlat musulmonlarni ijtimoiy hayotidan davlatidan va siyosatidan islomni uzoqlashtirib islomsiz yashashligini xohlayotgan bo'lsa musulmonlarni mana bu davlatda de albatta inqilob bo'ladi xuddi suriyada inqilob bo'lgandek va xuddi afg'onistonda shularga qarshi ya'ni kommunistlarga qarshi xalq qo'liga qurol ko'tarib birinchi avvalo kommunistik hukumat sssr davlatiga qarshi urushdi va davlatini qoim qildi keyin amerika bostirib kirdi va amerika ham islomdan uzoq qilishlikni xohlagan edi xalqni va amerikaga ham he qarshi urushdi va oxir oqibat alloh taoloni iznidan keyin xalqni irodasi islom bilan yashashlik irodasi alhamdulillah nima bo'ldi g'olib bo'ldi xuddi shuningdek boshqa davlatlarda ham xuddi shunday qaysiki joyda bir diktator zolim podsho kelib turib musulmonlardan islomini ayirmoqchi bo'ladigan bo'lsa albatta ozgina bir vaqt o'tsa ham qanchadir bir vaqt o'tsa ham albatta mana bu joyda inqilob yuz beradi musulmonlar oyoqqa turadi nimaga chunki ana bu davlat alloh va rasuliga qarshi urush ochgan bo'ladi olloh va rasuliga qarshi kim urush ochadigan bo'lsa albatta alloh subhan va taolo ana bunday zolimlarni bo'ynini alloh taolo izni bilan albatta sindiradi demak suriya jihodini kelajakdagi tahlilini ham mana shu suriya jihodini voqeligidan va suriyadagi xalqni shaxsiyatidan biz tahlil qilib taxmin qilib chiqsak bo'ladi suriya jihodi qayerqa qarab ketmoqda degan savolga endi javob beradigan bo'lsak suriya jihodi boshida masjidlardan chiqdi mitinglar namoyishlar va suriya xalqi masjidlardan chiqar ekan juma namozlaridan keyin to'planib tinchlik namoyishlariga chiqar ekan chiqqan paytdagi ularni nidosi hiyalillah mana bu savro mana bu inqilob olloh uchundir degan shior bilan chiqdi va hozirgacha ham namoyishlaridagi ularni xitobi hiyalillah olloh uchun chiqishdi ya'ni olloh uchun chiqqandan keyin albatta kelajakda mana bu joyda shom diyorida ollohning izni bilan olloh taoloning shariati qoim bo'ladigan bir davlat qoim bo'ladi chunki xalq musulmon xalq va mana bu musulmon xalq esa biror bir kofir boshliqqa rozi bo'lmaydi zolim boshliqqa rozi bo'lmaydi albatta musulmon boshliqqa va alloh taoloni shariatini qoim bo'lishigagina rozi bo'ladi izniilla demak suriya jihodini kelajagi xuddi tolibon ellikka yaqin davlatga qarshi kurashib islomiy imoratini qoim qilgandaqa mana bu joydagi jihod ham iznilla ma'lum bir muddat sinovlar bo'ladi albatta janglar bo'ladi va lekin alloh subhanahva taolo karimada aytadikiva yana boshqa bir narsa borki mo'minlar yaxshi ko'radigan narsa bu olloh tarafidan bo'lgan nusrat va yaqinda bo'ladigan fath va mana bu narsani xushxabarini mo'minlarga bering deydi vu albatta esa qon bergandan keyin jon bergandan keyin va sinovlardan o'tgandan keyin olloh subhanahu va taolo shomda ham bir islomiy davlatni islomiy bir imoratni alloh taoloni izni bilan va xalqni mana shu qurbonchiliklari bilan alloh taolo bir islomiy davlatni qoyim qiladi bu birodarlar islomiy bir imoratni alloh taoloni hukmi bilan hukm qiladigan bir islomiy davlatni qoyim qilinishligi bu birinchidan xalqni irodasi xalq mana shu narsani talab qilib chiqdi va mana shu narsani talabida jang qilyapti haligacha bir maqsadini o'zini hadafini o'zgartirgani yo'q xalq kim qanday tahlil qilsa qilsin tashqarida o'tirib olib oyog'i alloh taoloni yo'lida bir marta chang bo'lmagan yoki bo'lmasam olloh taoloni yo'lida bitta o'q ok otmagan yoki qo'liga bir kun ham qurol olmagan va shom xalqini alamini yashamagan odamlar xohlagancha tahlil qilsa qilsin bular demokrat bo'lib ketyapti bularni jihodi muvaffaqiyatsizlik bilan tugadi bo'ldi suriyadagilar mag'lub bo'ldi degandek har qanday tahlillar qilsin va lekin mana bu tahlillar hammasi voqelikdan yiroq bo'lgan va shom xalqini bilmagan holatda va shom xalqini kurashini haqiqatini tushunmagan holatda qiliningan noto'g'ri va xom bo'lgan tahlillar hisoblanadi lekin hozir aytib o'tganimizdek shom xalqini voqeligi shu shom xalqini jihodini voqeligi ham shu olloh uchun chiqdi va olloh uchun mana shuncha yildan beri qon beryapti va shahid beryapti maqsadi nima olloh taoloni shariatini hukmronligini o'rnatishlik endi ikkinchi boisi ya'ni shom xalqini jihodini kelajagini oxir oqibat alloh taoloni shariatini qoim qiladigan davlat bilan yakunlanishligini ikkinchi sababi nabiy sallallohu alayhi vasallamni bergan bashoratlari ham mana shu narsaga dalolat qiladi to'g'ri biz aytmaymiz muayyan mana shu hadislar muayyan hozirgi voqeligimizga tushadi deb turib aytmaymiz biroq qiyomat qoimgacha shomda islom lashkari davom etishligiga nabiy sallallohu alayhi vasallamni bir qancha hadislari ishora qilgan bu shom xalqini qadari deydi ulamolar ya'ni shom xalqiga olloh subhanahu va taolo mana shu qadarni bitib qo'ygan ya'ni shom xalqi islomiy davlatni qoim qiladi va shomda islomiy imorat islomiy lashkar qoim bo'ladi alloh subhanahu va taolo shomga mana shu narsani bitib qo'ygan mana bu borada bir qancha hadis kelgan ushbu hadislarga qisqacha to'xtalib o'tamiz nabiy sallallohu alayhi vasallam sahih bo'lgan hadisda aytadilarki alakum bisam fa innalloha qad takaffala li sizlar shomni lozim tutinglar albatta olloh menga shomni va shom ahlini kafillikka olib berdi deydi ulamolar aytadiki man takaffalallohu bihi fala alayh kimi alloh taolo kafillikka olgan bo'lsa ana u zoya bo'lmaydi deydi ya'ni olloh subhanahu va taolo shomni zoya qilmaydi va shom ahlini zoya qilmaydi nimaga chunki ular alloh taoloni kafilligida bu ularni qadari alloh taolo ularni boshiga shu narsani bitib qo'ygan shomga alloh taolo shu narsani nima qilib qo'ygan bitib qo'ygan yana hadisda keladiki Nabi sallallohu alayhi vasallam aytdilarki ya tuba alisham ya tuba alissham ya tuba alisham shomga tubo bo'lsin shomga tubo bo'lsin yana boshqa bir tuboni nimasi mazza degan ma'noda ya'ni shomga mazza ya'ni shomga jannat bo'lsin ham tubo bo'lsin va shomga mazza shomni nabim nima qilyaptilar maqtayaptilar uch marta aytayapti. shomga tuba bo'lsin shomga tuba bo'lsin shomga tubo bo'lsin dedilar shunda sahobalar so'rashdi "Ya rasululloh va نمشي شنديد شنديد رسول الله صلى الله عليه وسلم تلك ملائكه الله باسط اجنحتها على الشام. الله طالعنا انا وملائكه شام جوز لرن قنط لرن يوزتربتي. ما نشوفش انهم شام جت للنبي صلى الله عليه وسلم. يعني باش قبل حديث النبي صلى الله عليه وسلم تدرك اني رايت عمود الكتاب انتزع من تحت وسادتي فنظرت فاذا هو نور ساطعٌ عمد به الى الشام. الا ان الايمان اذا وقعت الفتن بالشام. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam boshqa bir hadisda aytilarki, kitobni ustuni meni yostig'im ostidan sug'urilib olindida va shom tomonga qarab turib nur bo'lib turib olib ketilindi ogoh bo'linglarki agar fitnalar voqe bo'ladigan bo'lsa iymon shomdadir dedilar mana bu hadisda ulamolar aytadiki kitobning ustuni meni yostig'imni tagidan olib ketilindi degani ya'ni nabiy sollallohu alayhi vasallam olib kelgan din Nebi sallallahu aleyhi ve sellem abkigen şeriat bana bu kıyamet aldıdan karar topadigen joy şan boladı. Yani ilimde ve imanlı karar topadigen cahı şan boladı deyip ulamalar şahle gelirler. Yani başka bir hadislerde yetediler ki Nabi sallallahu aleyhi ve sellem لَنْ تَبْرَحَ هَذِهِ الْاُمَّةُ مَنْسُورِينَ اَيْنَ تَوَجَّهُ لَا يَدُرُّهُمْ مَنْ خَدَلَهُمْ مِنَ النَّاسِ حَتَّى Bu sallallahu aleyhi ve sellem ki bu ümmet xalqqa yuzlansa ham nusratlangan holatda davom etadilar ularni yordamsiz tashlab qo'yganlarni zarari ularga yetmaydi yordamsiz tashlashlik birodarlar shuni bilaylikki islom ummatini o'zini yani ichidan bo'ladi ana shu nusratlangan toifa qayoqqa borsa ham alloh taolo ularga nusrat ato etadigan toifani islom ummatini ichidagi ko'pchilik odamlar yordam tashlab qo'yadi ularni adashganlar deydi ularni jihodini noto'g'ri deydi ya'ni yordamsiz tashlab qo'yadi na moli bilan va na bir tili bilan dastaklamaydi uydagi ana shu mujohlarni va lekin la ularga ularni yordamsiz tashlashlikni zarari yetmaydi nabiy sallallohu alayhi vasallam so'zini davomida aytdilarki hattato alloh taoloni buyrug'i kelgungachava ular shomda bo'ladi dedilar va ular shomda bo'ladi dedilar boshqa bir hadisda nabiy sallollohu alayhi vasallam aytadilar g'arb ahli <tuma <tuma to qiyomatgacha haqni ustida zohir bo'lgan holatlarida zohirdan murod ya'ni quvvat bilan zohir bo'lgan holatlarida ya'ni haqni ustida turadilar va turishligi bilan birgalikda zohir bo'lgan holatda ya'ni quvvatli bo'lgan holatda turishda davom etadilar dedilar namislhial boshqa bir rivoyatda esa to qiyomat qoim bo'lgungacha g'arb ahli haqda zohir bo'lgan holatda turadilar ularni yordam tashlab qo'yganlarni yordam tashlab qo'yganligi ularga zarar yetkazmaydi deydi vahlul hum g'ahli sham ulamolar aytadiki g'arb ahli ahli shomdir deganlar imom ahmad ibn hambal ham ahli g'arb hum ahli sham deganlar g'arb ahli bu shom ahli deb sharhlaganlar abdulloh ibn havala roziyallohu anhudan kelgan hadisda u kishi aytadilarki yo rasululloh menga biror bir shaharni tanlab bering dedilar shunda Nabi sallallohu alayhi va sallam aytdilarki alayka bisham kak sen shomni lozim tutgin sen shomni lozim tutgin sen shomni lozim tutgin deb turib Nabi sallallohu alayhi va sallam 3 marta aytdilar va Nabi sallallohu alayhi va sallam Abdullah ibn havolani shomga borishlikni xohlamayotganligini ko'rdida yana qo'shimcha qilib qo'ydilar ya'ni sen shomni lozim tutgin degan gapni aytgandan keyin ham Abdullah ibn havola yoki shomga ketishlikni m vafot qilgandan keyin albata ya'ni shomga ketishlikni xohlamayotgnigi nabiy sallallohu alayhi vasallam ko'rdilarda va aytdilar hal tadruna ma sizlar Alloh taolo nima deyishligini bilasizlarmi dedilar va yaqulu anti safati min min biladi udkhilu fiki aytdilarkisen meni tanlab olgan shaharimsan men senga o'zimi bandalarim ichidagi eng yaxshilarini kirgizaman deydi alloh taolo yuqorida aytib o'tganimizdek birodarlar shom xalqini jihodi biizniillah olloh subhanahu va taoloni shariati qoim bo'ladigan davlatni qoim qilishlik tomon ketmoqda chunki alloh subhanahu va taolo mana bu narsani shom xalqiga alloh subhanaa taolo bitib qo'ydi va shomni ham alloh subhanahu va taolo yerlar ichida tanlab oldi alloh subhanahu va taolo uchta yerni boshqa yerlardan afzal qildi birinchi makka ikkinchi madina uchinchisi shom diyorlari alloh subhanahu va taolo hozirda hadisda aytib o'tganimizdek shomni va shom ahlini alloh subhanauva taolo islom lashkari o'laroq tanlab oldi nabiy sallallohu alayhi vasallam hadislarda aytadilarki mana bu hadisni abu, abu dardo radhiyallohu anhu rivoyat qiladilar nabiy sallallohu alayhi va sallam aytadilar: yawmal malhamati ila janibi yuqalu laha Dimashq min vasallam Malhama bo'ladigan kunda ya'ni kofirlar bilan bo'ladigan oxirgi bo'ladigan jangda musulmonlarning markazi ya'ni qarorgohi g'utoda bo'ladi g'uto esa damash deb nomlangan shaharning yonidagi bir shahardir dedilar nabiy sollallohu alayhi vassallam mad shomning eng yaxshi shahardir deydi damash nabiy sallallohu alayhi vasallam demak qiyomat oldida kofirlar bilan bo'ladigan bu dabihda bo'ladi bu halabda ko'pchilik birodarlar dabihni ko'rganlar ya'ni dabihda halabni oldida bo'ladi musulmonlarni lashkarini markazi qarorgohi esa g'utoda bo'ladi ya'ni g'utodan kelib turib jang oxirgi jang xalabda yuz beradi yana boshqa bir hadisda nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilarki e qiyomat oldidan mo'minlarni qarorgohi ya'ni askarlarni to'planadigan joyi yani mana shu joydan jangga yuzlanib ketaladigan joylari shomda bo'ladi dedilar nabiy sollallohu alayhi vasallam demak birodarlar hadislardan xulosa qilinadiki alloh subhanava taolo shomni va shom ahlini tanlab oldi alloh taoloni qadariki albatta shomda islomiy davlat qoim bo'ladi va islom lashkarlari shomda albatta nima qiladi to'planadi nabbiy sallallohu alayhi vasallam mana bu haqida juda ham ko'p hadislarida xabar berganlar biz ayrim hadislariga to'xtalib o'tdik xolos shuning uchun ham bizni shom xalqiga bo'lgan gumonimiz yaxshi bo'lishlik kerakki shom xalqi islom uchun jang qilyapti islom bayrog'ini oliy qilishlik uchun jang qilyapti va shomdagi lashkar bir tog'utni lashkari emas bir kufriy bir tuzumni lashkari emas balki shomdagi lashkar bu islomni lashkari degan bizlarda de yaxshi gumon bo'lishlik kerak alloh subhanahu va taolo shom lashkarini o'zi g'olib qilgan bo'lsin alloh subhanahu va taolo afg'onistonda tolibonga islomiy imoratni qoyim qilib bergandek shomda ham musulmonlarga islomiy imoratni qoim qilib berishligini alloh subhanahu va taolodan so'rab qolamiz alloh subhanahu va taolo o'zini dinini oliy qilishlik uchun haq yo'lida jang qilayotgan mo'min musulmonlarni difo qilayotgan alloh taoloni yo'lida jihod qilayotgan mujohidlarni alloh subhanahu va taolo qadamlarini sobit qadam qilgan bo'lsin jazakumullohu xayron robbil alamin